Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 21-yanvar, haftani chorshanba kuni, 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorni manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari bozor ertalab 6 da boshlanadi, kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. Va bular narxi bilan tanishamiz. Nech pul deyapsiz, aka, bularni? Xo'p, pachkaga 75 ming, Pachkaga 75 ming so'm, donaga 85 ming so'm. Donaga 85 ming so'm ekan. Materiali nima buni? Шерсть. Шерсть ekan materiali, razmeri nechtalik? Xo'p, razmeri to'rttalik: 50, 52, 54, 56 razmeri. 50 dan boshlanadi, 56 gachami razmer? Aha, to'liq razmer. To'liq razmer ekan. Cho'klar tekizgina, sifatli. Buni ro'paradagilar nech pul? Xo'p, bular 80 ming so'm pachkaga. Tigrmi bu? Tigr gulli. 85 ming so'm pachkaga, Yo'q, 80 ming. 80 ming so'm pachkaga, Donaga 90 ming. Donaga 90 ming so'm ekan. Razmeri nechtalik? Xo'p, 48 dan 54 gacha. 48 dan 54 gacha ekan, to'rttalik razmer. Buchi H emblemasi bari. Xo'p, bularimiz bugun chiqdi. 70 ming so'm pachkaga, donaga 80 ming so'm beraveramiz. 75 ming so'm pachkaga, donaga 80 ming so'm qilib berishaverar ekan. Mana. Mana bu shu H'si borlardida. Ha, bugun reklamaga chiqdi. Ha, No'xat gulli nech pul? Xo'p, bular 75 ming pachkaga. No'xat gullilar 75 ming so'm pachkaga. Razmeri 5 talik, 48 dan 56 gacha. Yaxshi. Xo'p, uni ham razmerini aytib qo'y, 48 dan 54 gacha. Shuni razmeri 48 dan 54 gacha ekan. Xo'p, bu toza velvetimiz bor. Bular 120 ming pachkaga. Pachkada 4 ta bu ham. 50 dan 56 gacha. Yaxshi. Telefon nomeringiz? Hozircha 5 xil расцветка si bor. Telefon nomerimiz 209 209 97lik 209 97lik 209 83 33. 83 33 ga aloqaga chiqaverasizlar, a? Bemalol. Kelikkan savdo qilaveramiz. Доставка bor, kurerchilarimiz.